هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهور. Sure Safat tefsiri 1. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvende diktanlağa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Safat suresi 1. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sure Safat Mekke'de nazil bolgan 182 ayet. Sure Safat'nın fazileti doğrusida. İmam Nesai Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom bizni namozni yengil o'qishga buyurdi. U bizga imom bo'lganda sura Safatni o'qiydi. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sap-sap bo'lib turgan, dushmanlarga qarshi ot selib turgan, Allohdan madad tilab, kalomullohni tilovat qilib turgan g'azot qiyg'ichi qo'shin bilan qasamki, sizlarning ilahinglar shak shubhisiz bir ilahdir. U osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqlarning Rabbidir. Alloh taolaning bor va birligiga farishtalarning guvohlik beradiganligi to'g'risida. Bu ayetlarning ma'nosi haqida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Allohning amrini kutib, sab-sab bo'lib turgan farishtalar bilan bulutlarni qurg'oq zaminga haydaguvchi farishtalar bilan Alloh taolaning dargohidan insonlarga kitoblarni va Qur'onni elib kelguvchi farishtalar bilan qasam. Bu ayetlarni İbn Abbas radıyallahu anhuma, Masruq, Sa'id ibn Jubayr, Ekrime, Mujahid, Suddi, Qatada ve Rabi' ibn Anas qatarlıqlarmu yuqorqi o'xshash tafsir qildi. Qatada farishtalar osmonda Alloh taolaning amri farmonlarini kutib, sap-sap bo'lib turg'uchidir deb ko'rsatdi. İmam Muslim Hudayfa radıyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Mening ummatimning boshqa ummatlardan mundaq 3 ishda ortiqchiligi bor. Ular saplarimiz farishtalarning saplariga o'xshash qilindi. Zaminning hammasi biz uchun namoz o'qishga bo'ladigan masjid qilindi. Agar suv topolmasak, tayammum qilish uchun zaminning to'pisi bizga pok qilindi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İmam Muslim, Abu Davud, Nesai ve İbn Majah qatarlıqlar Cabir ibn Samura radıyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Farishtalar Rabbining dargohida sap tutgandek sap bo'lib turmamsizlar? Sahabeler. Farishtalar Rabbining dargohida qandoq sap bo'lib turdi dedi. Peygamber aleyhisselam, ular oldingi saplarni to'liq to'shqizib turdi va yana sapda muriga tirab orliq qoldirmasdan turdi. Subhanalloh, la ilaha illalloh Muhammed Resulullah. Alloh taolaning haqiqiy ma'bud ekanligi to'g'risida. Sizlarning ilahinglar shak shubhisiz bir ilahdir. U osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqlarning Rabbidir. Ya'ni Alloh taoladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U koinotning egisidir.
Kainatdagi sharqdan chiqib jim to'g'ichi va aylanib to'g'ichi yulduzlarni o'zi xohlagancha bo'ysundirib boshqarib to'g'ichidir. Alloh taolo bu oyatda sharq taraflarini tilga elish bilanla kifoyalandi. Chunki sharq taraflarini tilga elish g'arb taraflarini o'z ichiga oladi. Alloh taolo uni tuvandagi oyatlarda ochiq bayon qilgan. Mashriqlarning va mag'riblarning Rabbi bilan qasamki, biz albatta qodirmiz. U ikki mashriq, ya'ni kun bilan oyning chiqadigan ikki joyining Rabbidir va ikki mag'rib, ya'ni kun bilan oyning patadigan ikki joyning Rabbidir. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlar nuri bilan zinnatladik. Allah'ның itaatidan chiqqıchi her bir şeytandan onu qoğduduq. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglayolmaydi. Ular qo'g'ilnishi uchun her tarafdan oqchi yulduzlar bilan etiladi. Ular oxiratda doimlik azobga qoladi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqchi bir narsa anglagan shaytonni yoruq yulduz qo'g'lab ko'ydirib tashlaydi. Alloh taolaning osmonni zinnatlashi va uni muhofazat qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda zimin ahlidan osmonga qarag'uvchilar uchun dunyo osmonini yulduzlar nuri bilan zinnatladik deb xabar qiladi. Alloh taolo bu oyatda zimin ahlidan osmonga qarag'uvchilar uchun dunyo osmonini yulduzlar nuri bilan zinnatladik deb xabar qiladi. Osmondagi sayyora va turg'un yulduzlar zimin ahli uchun yo'riqlik berdi. Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi. Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yo'riq yulduzlar bilan bezidik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqchi tinglashga uringan shaytonlarni atadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etildi. Shaytonlarga oxiratda davzax azobini tayyorladik. Biz osmonda burujlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Her bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqchi quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduz qo'g'lab yetidi, ya'ni halok qiladi. Allohning itoatidan chiqqıchi her bir shaytondan uni qo'g'didik. Ya'ni agar haddidan oshquchi shayton farishtalarning so'zlariga o'g'irliqchi quloq solmoqchi bo'lsa, yo'riq yulduz keladi-da uni ko'ydirib tashlaydi. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ya'ni farishtalar shariat va oldin ola o'rinlashtirish haqida Alloh taolaning vahiy qilgan narsalari ustida so'zlashayotgan chaqda shaytonlar farishtalar turgan osmonlarga yaqinlasha olmaydi. Alloh taolaning farishtalarning dillaridan qo'rqinish ko'tarilganda ular ondan ba'zisiga Rabbinglar nima dedi deydi. Ular javoban haqni dedi deydi. Alloh taolo yuksakdir, kattadir degan oyatining tafsirida keltirilgan hadislarda bu vaqtda tafsili to'xtalib o'tildi. Ular qo'g'ilnishi uchun her tarafdan oqchi yulduzlar bilan etiladi. Ya'ni ular osmonga yaqinlashganda her tarafdan qo'g'linib haydaladi. Ularning osmonga yetib olishi ko'ydirguchi yulduzlar tarafidan to'siladi va etib o'ldiriladi. Ular oxiratda doimlik azobga qoladi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi. Shaytonlarga oxiratda davzax azobini tayyorladik. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduz qo'g'lab ko'ydirib tashlaydi. Ya'ni shayton osmondan o'g'irliqcha so'z anglaydi
Ondan uni o'zining past tarafida turgan shaytonga yetkazadi. U shayton ostidagi yana bir shaytonga yetkazadi. Shayton u so'zni yana bir shaytonga yetkazishdan ilgari yo'riq yo'lduz uni ko'ydirib tashlashi yoki yo'riq yo'lduz uningga yetib olib uni ko'ydirib tashlashdan ilgari Alloh taolaning taqdiri bilan shayton u so'zni boshqa bir shaytonga yetkazib bo'lishi mumkin. Ondan u shayton u so'zni kohinga ilib boradi. Bu vaqtda ilgari o'tgan hadisda tafsili to'xtalgan edik. İbn Jarir İbn Abbas radıyallahu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'on nozil bo'lishdan ilgari osmonda shaytonlarning o'rinlari bor edi. Ular vahiyni anglaydi. Yulduzlar bo'lsa oqmaydi. Shaytonlarmi etilmaydi. Ular vahiyni anglasa ziminga tushadi-da bir so'zga 9 yolg'onni qatadi. Muhammad aleyhisselam payg'ambar qilinib avatilgandan keyin agar shayton osmondagi o'rniga qarab mangsa, yulduz xatolashmasdan kelib uni so'qib ko'ydirib tashlaydi. Ondan shaytonlar buni la'nati iblisga shikoyat qildi. Iblis cho'qim bir ish yuz beribdi dedi va aniqlash uchun qo'shinini taraf-tarafga avatdi. Shu chaqda payg'ambar alayhisalom xormazorliq ikki tog'ning o'ttirisida o'ri turib namoz o'qiyotdi. Ular iblisning yiniga qaytib berib, uningga bu ahvolni yetkazdi. Iblis mana bu yangidan yuz bergan ishdir dedi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ulardan yani ölgəndən keyin terilishni inkar qilguvchilardan so'rab baqqın. Ularni yaratish qiyinmi yo bizning yaratganlarimiz, yani osmon, zamin va ularning orasidagi farishtalar va cho'ng maxluqotlarni yaratish qiyinmi? Biz haqiqatan ularni, yani ularning asli bo'lgan odamni yipishqoq loydan yaratdik. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, sen ularning Allah'ın kudretini körüp durup, ölgenden keyin terilishni inkar qilganligidan belki ajablanarsan. Ular bo'lsa seni masxir qilishidi. Ular Qur'on bilan vaz nasihat qilinsa, vaz nasihatni qabul qilmaydi. Ular birer mo'jizani ko'rsa masxir qilishidi. Ular bu ro'shan sehrdir. Biz ölüp topuğa ve quruq so'ngakka aylangandan keyin rastlı terilamdik. Bizning burunqi atalarımızmı terilamdi deydi. Aytqinki, ha, sizlar xor holda terilisizlar. Bir ovozni, yani İsrafilning chalgan surini anglash bilanla mahshargohga hozir bo'lib, o'zlariga nima qilinadiganligiga qarashib turdi. Ölgəndən keyinki hayatlıqını ispatlash to'g'risida. Allah Teala mundaq deydi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ana shu ölgəndən keyin terilishni inkar qilguvchilardan so'rab baqqın. Ularni yaratish qiyinmi yoki osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi farishtalar, shaytonlar va buyuk maxluqotlarni yaratish qiyinmi? Ular haqiqatan bu maxluqotlarni yaratishning o'zlarini yaratishdan qiyin ekanligini e'tirof qilishidi. Agar ish shundoq bo'lsa, ular nimishqa o'lgandan keyin terilishni inkor qiladi? Ular o'zlari inkor qilgan narsalardan cho'ng narsalarning yaratilganligini ko'rib turibdi-ku. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. Ondan Alloh taolo ularning ojiz narsadan yaratilganligini bayon qilib, mundaq deydi. Biz haqiqatan ularni, ya'ni ularning asli bo'lgan odamni obdan aralashtirilgan yipishqoq loydan yaratdik. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ularning o'lgandan keyin terilishini inkor qilganligidan
sen belki ajablanarsan. Sen bo'lsang Alloh taolo xabar qilgan ajoyib bir ishqa, ya'ni o'liklarni chirib tugagandan keyin qayta terildirishga ishonguchisan va tasdiq qilg'uchisan. Ular bo'lsa buni qattiq inkor qilganlikdan uninga ishonmaydi. U to'g'riliq ularga so'zlasang, ular bo'lsa seni masxir qilishidi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad alayhisalom ularning qilmishlaridan ajablandi. Odam bolalarining ozg'unlari bo'lsa, uni masxir qilishdi deganlikdir, dedi. Ular o'lgandan keyin terilishni ochiq ko'rsatadigan biror mo'jizani ko'rsa masxir qilishdi. Ular sen elib kelgan bu mo'jiza ro'shan sehrdir. Biz o'lib to'pig'a va quruq so'ngakka aylangandan keyin rasli terilamdik. Bizning burunqi otalarimizmi terilamdi deydi. Ya'ni ular qayta terilishni yiroq sanab uni inkor qiladi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, ha, sizlar to'pig'a va quruq so'ngakka aylangandan keyin qiyomat kuni buyuk qudrat ostida har holda terilisizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: hamma Allohga bo'ysungan holda keladi. Shubhisizki mening ibodatimdan cho'ngchilik bilib, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kirdi. Bir ovozni, ya'ni Isrofilning chalgan surini anglash bilanla mahshargohga hozir bo'lib, o'zlariga nima qilinadiganligiga qarshib turdi. Ya'ni g'olib va buyuk Alloh tarafidan birli buyruq berilib, ularni qabrlaridan chiqishga chaqirilgan ovoz bilan tang nagahan ular Alloh taoloning dargohiga hozir bo'lib, qiyomat kunining dahshatlik ahvollariga qarshib turdi. Ular voy iset, bizga bu qiyomat kunidir deydi. Bu sizlar inkor qilgan haq bilan botil ayriladigan kundir. Alloh farishtalarga aytadi: zulm qilg'uvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mahshargohga to'planglar. Ondan ularni davzaxning yo'liga boshlanglar. Ularni to'xtatib turinglar. Chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi. Ondan ularga nimishqa dunyodagi holatinglarga o'xshash bir-biringlarga yordam qilmaysizlar deyiladi. Belki ular bugun bo'ysung'uchilardir. Qiyomat kunining dahshatlari to'g'risida Alloh taolo bu oyatda kofirlarning qiyomat kunida qilishadigan so'zlaridan xabar berdi. Ular u kunda o'zlariga malomat qilishidi. Dunyodagi chaqlarida o'zlari zulm qilganliklarini e'tirof qilishidi. Ular qiyomatning dahshatlik ahvollarini o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda qattiq pushaymon qilishidi. Afsuski, u pushaymon ularga qilch foyda bermaydi. Ular voy iset, bizga bu qiyomat kunidir deydi. Ondan farishtalar va mu'minlar bu sizlar inkor qilgan haq bilan botil ayriladigan kundir deydi. Bu so'z ularga taptana va malomat qilish yuzasidan aytiladi. Mahshargoh maydonida Alloh taolo farishtalarni mu'minlardan kofirlarni ayirishga buyurib mundaq deydi: Alloh farishtalarga aytadi: zulm qilg'uvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini, ya'ni ularning do'stlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mahshargohga to'planglar. Ondan ularni davzaxning yo'liga boshlanglar. Ya'ni ularga o'xshashlarni, ularning Alloh taologa shirik keltirgan narsalarni va cho'qingan butlarini
ular bilan qo'shib, ularni to'plagan maydonga to'planglar. Ondan ularni jahannamning yo'liga boshlanglar. Nu'man bu oyat haqida Umarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni zina qilg'uvchilar bilan, jazoni yeguchilar bilan, aroq ichkichilar bilan birga ilib kelinadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Qiyomat kuni ularni dum yotqizib, so'ralgan ko'r, gacha, gaz holda yig'imiz. Ularning joyi jahannam bo'ladi. Jahannamning o'ti paslab qolsa, ularga o'tni texmi yolqinjitimiz. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Ularni to'xtatib turinglar. Chunki ular dunyodagi chaqlarida qilgan barliq ishlari va so'zlaridan savol so'roq qilindi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas mundaq deydi. Ya'ni ularni to'sib turinglar. Chunki ular barliq qilmishlaridan hisobga tortiladi. Osman ibn Zaid mundaq deydi. Shek shubhisizki inson eng burun o'zi bilan o'ltirib qopgan eng yaqin kishilar to'g'risida savol so'roq qilindi. Ondan tap-tana va malomat qilish yuzidan ularga mundaq deyildi. Nimishqa sizlar hammanglar yordamga erishiminglardek bir-biringlarga yordam qilmaysizlar? Belki ular bugun bo'ysungichlardir. Ya'ni Alloh taolaning amriga bosh egkichilardir. Ular bu kunda Alloh taolaga qarshilik qila olmaydi. Uning amridan qochib qutula olmaydi. Alhamdulillah. Yuqorida sura Safat tafsiridan 26-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimni o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.